tomoshabinlar va studiyada yetili tomoshabinlarimiz. Bugun kayfiyat hammada a'lo degan umiddaman. Chunki yoshlar telekanalini tomosha qilyapsiz va yaqin soatlar davomida umuman kunning oxirigacha bizdan uzoqlashmang. Hozir esa efirda Shohir Show. Assalomu alaykum. Azizlar, biz jonli efirda Shovqin Show dasturini boshladik va qadrdon telekanalda ushbu dasturni tomosha qilyapsiz. O'ylaymizki, hammada kayfiyat a'lo darajada, shundaymi? Tashqarida havo biroz sovuq bo'lishi mumkin, lekin bu havo sizning kayfiyatingizga aynan mana shu jarayonlarda aslo ta'sir qilmaydi. Biz aynan sizning uyingizdagi kayfiyatni va havoni o'zimiz ko'tarishga harakat qilamiz. Tomoshabinlarimiz bilan birgalikda. Chunki studiyamizda doimgidek qaynoq harorat, bugun sizlarga pozitivni va'da qilamiz, faqatgina faol bo'lsangiz bo'lgani. Demak, endi asosiy qismga o'tamiz. Hozir hammamiz birgalikda mana shu studiyaga kelgan tomoshabinlar va biz bugun sal noodatiyroq multfilm tomosha qilamiz. Multfilm tomosha qilamiz. Ishonasizmi? Mehmonlar shart emas. Men o'zim sizlarga o'tkazaman. Marhamat. Marhamat, kelinglar. Mehmon bugun biz. Bugun sizlar. Faqat o'zim ham mehmonman. Tomoshabinlar, mana tele tomoshabinlarimiz, hamma mehmon birgalikda katta ekranga e'tiborimizni qaratamiz va multfilm ko'ramiz aziz bolajonlar. Endi tomoshabinlarimiz ham o'ylashyapti. Nega qisqa shaklda mana bu multfilmlarni ko'rdik? Bo'ldimi, tugadimi? Multfilm vaqti yakunlandimi deb? Yo'q. Multfilm vaqti yakunlanmadi. Biz aynan mana shu dasturni sizga shu tarzda o'tkazib beramizki, aniqrog'i biz emas, bugungi mehmonlarimiz ular sizga mana shu multfilmlarning kayfiyatini berishadi. Faqat kuzatsangiz kifoya. Demak, bugungi dasturda ancha mashhur bo'lgan kadr orti mehnatkashlarni taklif etganmiz. Mana shu hozir multfilmlarni tomosha qildingiz. Barchamiz ko'rib, sev tomosha qilamizda bir qancha multfilmlarni va filmlarni, mana shu film va multfilmlarni ovozlashtirgan aktyor aktrisalarni, dublyaj aktrisalarini, aktyorlarni taklif etganmiz. Kutib olamiz ular. Devay, kutib olamiz. Elbek Mirzokida. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Chiqibsiz. Chiqibsiz. Ko'rganimizdan xursandmiz. Rahmat. Lekin bugun biz mana shu an'anani buzamiz tomoshabinlarga. Sizlarni nafaqat ovozingiz bilan, balki o'sha ko'rinishingiz bilan obrazlarni sizlarni tomoshabinlarga namoyish etishimiz kerak bo'ladi. Bunga siz yordam berasiz, aka. Men qo'ldan kelganicha. Chiqibsiz. Rahmat. Marhamat. Ko'rganimizdan xursandmiz. Keling, chiqibsiz. Demak, endi bugungi dasturda Elbek akaga yaqindan yordam beradilar. O'zi jarayonda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Aktyorlar, dublyaj aktyorlari ovozlashtirish jarayonida ham bir-birlariga yaqindan ko'mak beradilar, yaqindan yordam beradilar. Elbek akaga sheriklarni taklif etamiz. Dublyaj aktrisasi Nargiza Mirzayeva. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Nargiza. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Men faqat ozgina hozir xafa bo'ldim. Nimaga? Sizlar meni ovozimni tanimabsizlar. Nimaga? Ekrandagi multfilmda meni ovozim emasdi. Bilasizmi opa, sizning ovozingiz shunaqa bir serqirra ovozki, u har qanaqa holatga shaklga tushishi mumkin-da, o'shaning uchun biz qiynaldik. Ovozingiz juda ham serqirra. Yo, yana bir tomonni o'yladik-da Nargiza opa. Hozir aniq xohlagan duch kelgan multfilmlarimizni, filmlarimizni olsak, Nargiza opaning ovozlari bo'ladi unda deb o'yladik. Ko'p adashibsizlar. Bir narsani aytib qo'yishim kerak. Bu multfilmda har doim bir marta ishlanmaydi, ikki marta, uch martalab ishlanadi. Ekrandagi ovoz Iroda Ahmedovaniki edi. Lekin aslida bu multfilmda ishlaganman, faqat boshqa obrazga ovoz berganman. Ha, shunga hayron bo'ldik. Hozir ishlagan. Biz ham bilib oldik-da shu bahonada. Xush kelibsiz opa. Endi bugun ko'rsatuv davomida hozir mana shu xatoni biz to'g'irlaymiz. Qanday qilib sizga mana shu shartlar davomida kichik bir ko'rinish bor. O'sha ko'rinishda siz o'sha ovozingizni haqiqiy holatda chiqarib berish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Xush kelibsiz, kelin. Navbatdagi mehmonimiz dublyaj aktyori Abdulhay Otaxo'jayev. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Ko'rganimizdan xursandmiz. Taklifdan xursandman. Nima deyman?
Yok, ayıp olsun ben ki hazır. Siz kafa bulmadınız ha? Biz adaşmayı başlayalım. Yok ya, ne adaş gereği? Ne bu? Nergis Alpam az yine kafa bulmadınız. Yok yok. Multi film kardeşler. Nergis'e kafa bulduysun. Ya kafa bulgayım. Boy etip durur. Ya, Torsten Eytan Alpa, bunu biz kımadık. Rakipler izi açtı. Nergis Alpam'da avazları çıkmasın diye işte. Oyun devamı da yendim, ben ettim. Nergis Alpam kursu koyadılar sizler gel dedim. Oyun devamı diye ama böyle desem, ya özümüz cevap veremez. Gizlileşki üstüyük ya. Oyun sen üstü. Seni giren götür. Yaman gizlileşir. Alası kaldığında haletler kompaladı hala. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Davet avuz, nabattaki dublaj aktrisasının taklif kılamız. Nazokat Abdurrahmanova. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Rahmat, hoş vakit bulile. Taklif için rahmat. Kutuko. Kafiyatları yaşı mı? Alo derece. Zor bu. Ligi oppa korlarını op geldim. Sizdiniz mi o korlarını? Yok. Ha? Var yolu yaptık ağzı. Başkettik hemen biz koçak'a. Koçadan dersin devam ettiniz. Korboran oydaş. Geçe bormayan bulsa gerek. Kol kalın ligi. Zor haber op geldiniz. Hemenizde kafiyatımız kurtarıldı. Şimdi Oziz Brember geliydi. Bana şu yakın bir yarım saat içinde. Siz o şey kor kafiyatını bana şu yerde verip duruşuz gerek olardı. Halise. Nasıl güzel bak. Şükür sapayım arkamdan. Şükür sapayım. Gördünüz mü azizler, oh kongilli, pak niyetli insanlar studiye gelgen de bugün. Şu üçün kar geldiler bile. Ularını, avazlarını aldın teleekranlarda, multfilmlerde işte kursan bulardık. Bugün ozları bile koşturmuş. Oz kamdan kam kursatularda katlanışladı. Ve bugün yakın saatler işte yaşlar telekanalda kalsanız, canlı efirde oz geçe dastur bulardı, oz geçe çıkışlar bulardı. Şimdi... Opalar, akalar, hurmatli mehmonlar, jamoalarga nom berishimiz kerak. So'z navbati sizlarga, o'zingizlar kelishib olib, jamoalarga bitta nom berasizlar. Farqi yo'q, pomidor, bodring, qor, qorbobo. Yaxshi. Smurflar desa bo'ladi misol uchun. Qish. Qish jamoasi. Yoz bo'lmasin, iltimos. Shunaqa. Bahor bo'lsin, chunki qishdan keyin bahor keladi, hamma bahor orziq kutadi, qishda sovuq. Qishda kelgan bahor deydi. Albatta. Voyayam. Şidarlı. Demek. Abdülkaygı. Bana bahar. Bahar. Bahar karrat gelipti. Kış bahar. Evet, hayır. Kulağımdan karlamasa bu oldu mu kulağa? Siz iki de bitti bahar koru yapma bana. Top azizler, gördünüz bizden oyun tamamda. Kış cemaası. Bizden çap tamamda ise bahar cemaası. Ana faollik. Biz birinchi qishdan boshlanadi. Biz ikkala jamoa a'zolariga ham omad tilaymiz. Dastur davomida, shartlar davomida omad tilaymiz va tayyor bo'lsangiz, ko'rsatuvning asosiy qismiga start beramiz. Birinchi shartimiz kinokadr deb nomlanadi. Hozir mana bu monitorda mashhur o'zbek va jahon filmlari yoki seriallardan kadr beriladi va u kadrdagi ma'lum bir buyum, detal berkitilgan bo'ladi. Kadrdagi detal berkitilgan bo'ladi. Aynan nima berkitilganligini topishingiz kerak. Hech qanday variantsiz o'zingiz topsangiz 2 ball, agar variantlarni o'qib eshitirganimizdan so'ng topsangiz 1 balldan qo'lga kiritasiz. Yil boshi qishdan boshlanadi, yanvardan. Bu qoidani hozir ham avvalda sinaymiz mi yoki? Yo, to'g'ri qildingiz, to'g'ri. Deb aytardim, lekin bu shartda, bu shartda. Kim chaqqon bo'lsa, shu birinchi javobni aytadi. Kim birinchi bo'lib javobni topsa, shuni javobini eshitadi. Shu qimmatbaho sovg'alarimiz bor, nima bor? Biz ham jarayonga qo'shilamizmi? Hozir birgalikda, birgalikda. Ha, birgalikda. Javob birgalikda aytiladi. Kim birinchi aytsa, men hazillashdim. Qani, qani. Endi aka, qimmatbaho sovg'alarimiz bor, bu faqat g'olib jamoaga beriladi. Qimmatbaho. Yangi yil arafasida ketar ekansiz. Ishoning. Sovg'a bor. Abdulla aka hozirdan taslim bo'lyapsiz, aka. Yo'q, pillak qayda ketyapsiz? Sovg'a borib qo'yadi, baribir. Qimmatbaho deyiladi. Birga boramiz-da, ya. Demak, surat taqdim etiladi, kim birinchi bo'lib topsa, o'shanga ko'proq beriladi, bal beriladi. Agar variantlarsiz topsangiz 2 bal, variant yordamida topsangiz 1 bal beriladi. Hop. Tushunarli? Demak, birinchi surat topishingiz kerak. Yetdingmi? Arqon? Abdulhaqiga? Ha? Ha? Sizda qanaqa variant bor? Nargiza Farqon dedilar. Ha. Endi majbursiz boshqa variantlar chiqdi. Hop. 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 Ya mantiqan yaqin variant. Nazoriy chiqdimi?
Nazoyat sizde bitti bitti versiye borsiz. Mana men aytishim kerak. Ha, bitti. Endi taxminlar hozircha. Ha, jamoa bilan kelishgan holda aytishingiz kerak. Bodring. Ana. Biz qaysi birini qabul qilaylik Arqonni? Ha, yo'q. Bodringimiz sizlarda. Konechno Arqon. Arqon. Men prosta variant. Adashmasam noto'g'ri bo'lib qolsa dedingiz. Bodring adashmasam ragatka bilan uchib ketgandi-yu. Ha, uchib ketgandi. Uchib ketgan. Bu o'sha biz endi bizaniki ham echkin, biz ham versak echkin. Qop bo'lish kerak edi o'zi. Arqon emas. Yo'q. Demak sizlarda qop. Variant bor. Hargiz afam Arqon dedilar. Bo'ldi. Variantlarni aytishga hojat yo'q. Chunki ikkala jamoa a'zolaridan bittasi to'g'ri javobni aytdi. Kim to'g'ri javobni aytgan deb bo'lasiz ko'ring. Ana. Demak, Arqon. Endi Hargizani Arqon deganini biluvdim edi. Biz ham Arqonso. A, bo'lmasdi. Bo'lmasdi. Chunki biluvdim. Lekin Arqonlar sizlar. Arqonlar dusi bo'ladi. Endi Arqon ham o'sha paytda bitta qanordan kelgandi, bo'lgan. Bar bitta narsa bari. Endi bizga taslim bo'lib berishimiz kerak. To'g'ri, shundan keyin keladi bahor baribir. Abdulhay aka, endi iloji yo'q, ikki ball bularga beramiz. Ya teraveringlar, bemalol. Topni tutib Arqon qilishgan ekan, aka. Ha, shunaqa, shunaqa. Hali suratlar ko'p. Suratlar ko'p. Xo'lashamiz, davom etamiz. Keyingi surat, marhamat. Ana. Jack. A. Ana. Endi topdinglar. Hamma narsa bo'lishi mumkin da endi bu yerda. Ha, hamma narsa bo'lishi mumkin. Ha, Abdulhay. Ha, Abdulhay aka. Qop bormi aka? Bo'pti. Menga bu film unchalik yoqmaydi. To'g'risini aytsam, detalni bilmayman. Nima bo'lishi mumkin? Nima taxmin qilib? Boshida taxmin qilasiz, keyin variant beramiz. Ha, bo'ldi. Agar qiynalsangiz, topa olmasangiz, keyin variantlarga o'tamiz. Ana ko'ramiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Aha, Abdulhay aka. Rusiya variantini aytsang. Sharq va g'arbni ko'rsatar. Kompas. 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 Xo'p. Yaxshi variant bo'ldi lekin. Bizda unda Durbey mana qasammi? Xarita bo'lsin. Xarita. Xarita. Xaritaga qarab yo'lni belgilayotgan bo'lishi ham mumkin. Balki sandiqdir. Endi variantlarga o'tamiz. A, yo'q ekan. Noto'g'ri ma'lumot berdik. Endi variantlarga o'tamiz. Variant qilib aytasiz. Birinchi variant. Shisha idish. Xo'p. Ikkinchi variant. Yoqut. Uchinchi variant o'rgimchak. Manimcha shisha idish bo'lsa kerak. Shisha idish o'zlarida shisha idish. Shisha idish ichida kemi. Shisha idish. Elbaka? Ha? Ichida kemi-da, yoqut. Yoqut, o'rgimchak. Yo'q. Butilka ichida qora marvarid kemasi bo'ladi. Bizda hozir nima dedik? Shuni aytdingiz. Ichida ichida kema dedi. Shishida ichida kema dedi. Kema matn etmadingiz. Kema. Ikkinchi variantni birinchisini tanladik. Birinchi narsa ketdi etdi shishida. Hop, qani ochinglar endi bu. Ko'ramiz, marhamat. Qani. Haqiqatdan ko'rsatdi. O'zi nima lekin? O'zi shishani topish kerak edi, yo'q, kemani topish kerak edi. Yo'q. Aytyapman-ku, bugun bizga qiyin bo'ladi. Chunki film ichida yashaydigan insonlar bilan ishlayapmiz-da, bular o'sha ichidagi narsani ham topib berishdi. Kemaning ichida kimlar borligini ham aytmaysan. Ichida nimalar ham bor ichida. Yo, rostdan. Bahor jamoasiga bir ball yozildi. 2-1 hozircha. Hozircha. 2-1 aka. Bizni mayli. Keyingi suratga o'tamiz, marhamat. Keyingi surat. Xo'p, bu adashmasam Merlin-a? Merlin. Elbek aka. Merlin. Vaqtda, xo'sh. Bu Lancelot da adashmasam. Bu yo'q. Bu Lancelot emas. Oxirroqda. Dushmanlik qiladi. Dushmanlik qiladi. Yo'q, bu Lancelot emasmi? Yo'q, emas. Endekda zo'r variant edi. Ma'lumki ovoz bermagan. To'g'ri, o'zini epizodini ko'rayapti. Unga ovoz bermagan. Nima, yani qo'lida nima bor degan savolda, to'g'rimi? Ha, shunday. Men bitta yordam berishim mumkin, telefon emas qo'lida. Yo, to'g'ri aytdingiz. Hozir. Rahmat. Birinchi men miyamga telefon keluvdi. Yana aylantiradigan edi bu o'ylar. Mabodo e'tiboramiz. Nima u, hoz topa olmasak variant etasiz. Variant o'taman. Variant etib olaylik. Variant etavering, baribir. Aytaveray, ovoz bermaydi. Xo'p, xo'p, bo'ldi. Variantlarga o'tamiz unda. Birinchi variant. Qattiq pichoq. Ikkinchi variant zaharli idish. Uchinchi variant sehrli tosh. Zaharli idish. Zaharli idish. Abdulhariz aka. Zaharli idish dedilar. Nargiz aka ham
Menimcha shu javobni aytmoqchilar, ha? Yo'q. Bizda yo'q, bizda Nargiz. Sehrli tosh bizniki edi. Nima sehrli tosh bo'la qolsin, ay? Sehrli tosh. Bo'la qolsin shunaqa. Xo'p. Bo'l, qabul qildik. Endi ko'ramiz, nima bor ekan? To'g'ri topdingiz. Yaxshi. Hozircha 2-2. 2-2 tenglashdi. Sotdinglashdi. Bizda endi davomi qiziq bo'ladi. Ana nima deydi? Tenglashib olishimiz kerak. Shu, shu kerak. Imkon berdik demoqchi. Bu endi bizga yo'l berishdi ozgina. Ko'ramiz keyingi surat. Qanaqa to'p atvoradi? Bu shu ikki. Yaxshi qo'li ko'rinmagan ekan-a. Bahor oldinda. O'zi shunaqa bahor oldi. 2mi? 3-2. 3-2. Yo'q, variantsiz chiqdi. 2-2. Variantsiz aytildi. Davom etamiz. Keyingi so'rat, marhamat. Ana. Qani? Karate patsanu. Kichkina ajdarho. Men aytaymi? Конечно, это альбатус сайтас. Чоп болады. Чоп. Каскамы. Чоп. Чалтамас. Мы сейчас идем, сейчас он мает этого. Чалтамас. Просто нам. Кишик не хмает, да? Ну, видно, что-то. Балки кишки на откр чоптер. Я не знаю, больше волка. Ali, belki o'sadigan bo'lishi mumkin. Mabodo, mabodo Google ga Alisadan iltimos qilsak bo'ladi. Bo'ladi. Hop, bilamizki Alisa. Variantlar hammasini o'qiy qoling dedi-yu. Yo'q, faqat hozir Abdurxayga juda yaqin keldilar-da, shuning uchun kutib turibman. Balki variantlarni to'g'rilarlar. Ha, to'g'ri. Abdurxay, ruchka. Ruchka. O? Yaxshi variant bo'ldi lekin. Qalammi keyin yoki? O'tta yog'ochda, yog'och bo'lishi kerak. Qish, lineyka. Yaxshi kelyapsiz. Hozir kitobga o'tamiz sekin, ha? Bahorim nimadir desin. Variant ber. Variantlarga o'taman. Variantlarga o'ting. O'tib ketamiz. Qarang. Birinchi variant. Cho'p. Ikkinchi variant. Tosh. Uchinchi variant yelpig'ich. Ana bo'lmasa. Yelpig'ich. Yelpig'ich. Sizlarda? Yelpig'ich yetib oldilar-yu. Nima aytamiz boshqa? Cho'p, cho'p bor. Men aytdim, bu cho'p. Ko'ramiz. Demak, ko'ramiz suratlar. Yaxshi qoya. Ko'rdaklar. Yaxshi, yaxshi. Bir ball yozildi Bahor jamoasiga. Zo'r. Juda faollashib ketdinglar, zo'r. Ko'z tegmasin. Ikkinchi jamoa faollashamiz. 5-2. Keyingi so'rat. 5-2. Ana. Tomaka. Tomaka. Elbeka. Tomaka ekan. Lekin ancha eski filmda. Eski film lekin. Tanib olmaymiz. Eski film qarani anaqasiz operatsiyasiz payti. Darrov topib qo'yasizlar-a? Etik qiynalinglar deb. Shlyapa. Bosh kiyim shlyapa. Ishda bormi javob? Endi eng katta kinoman turganda biz nima deymiz? Indomay qolamiz. Manda endi. Biz nima deymiz endi? Nima deydi? Lasso deyishi mumkin edi anu. O'zi o'ylanadi. Arqon deyman, arqon bo'ladi-yu, shunaqa deyishi mumkin. Arqon ham bo'lishi mumkin. Bo'ldi, mana shu. Yaxshi. Javob bo'lmasa variantlar. Variantlarga o'tamiz. A, to'g'ri javob aytmadikmi? Yo'q. Ya, demak to'g'ri javob emas ekan, deb nazar qilsam, mayli, eshit. Variantlar bor. Birinchi variant. To'pponcha. Ha. Ikkinchi variant. Ovqat. Uchinchi variant surat. To'pponcha. To'pponcha. Ovqat varianti ham bormi? Surat. Hop, bizada surat. Hop. Birinchi jamoa to'pponcha, ikkinchi jamoa surat dedi. Endi ko'ramiz suratni. Nima? Surat bo'lsa ket. Ovqat bor edi. Va
Bunlara odam ovqatlanish kerak ular. Tom akani ko'zlarini qarang, to'pponcha ushlab turgan ekan. Mana qarang, o'pqatga o'tirgan odam. Video montajmi bu? Oz qo'ydinglarmi? Turklar ovqatini yeyapti-yu. Qo'lida xavfli bo'lishi mumkin bo'lgan qurol. Yo'q, bu ham qurol bor ekan, to'g'ri. Zararmasan ichida. Yuk degan bo'lsa, yuk ham ishlab turibdi-da. Endi qarash, qarang. Endi osh qo'ymoqchi edik. Yo'q, qarash, qarang. Bu och odamga o'xshamaydi. Nimadandir xafagi yoki nimadandir jahli chiqqanga o'xshaydi. Rasmga qarab dushmanni ko'rib qoldan dotgan gap bo'lsa. O'sha hisob-a? Ha, o'sha o'sha. O'zgarmadi hisob. Xudoga shukr. Keyingi surat, keyingi surat. Marhamat, ko'ramiz. Ana? Ara. Anaqa nima edan sirenami o'shanga o'xshagan narsa qizil. Yaxshilab o'ylang, yaxshilab o'ylang. Favqulodda vaziyatlarda chalinadigan. Voy, voy, bunaqa uzun. Sirena. Ma'nim shunaqa edi. Mana qizil sirena mana. Top, ogohlantiruvchi chiroq. O, ana. Titanikda bo'lganmikan? 12-yil. Bo'lgan. Aynan shunaqasi. Men bu ogohlantiruvchi mana qa sirena bo'ladi-yu suv bosganda yoki James aka to'qib yuborgan bo'lsalar mumkinmi? 12-da bo'lmasa ham 98-da bo'lgandir aka. Endi ovoz chiqarmagan bo'lsa ham balki unda chiroqi yongan bo'lishi mumkin yo'qdan yo'q. Ha. Shunaqa bo'lishi mumkin. Yo'q. Siz nima deysiz endi? Hozir gaplarni o'zidachi? 3ta variantni aytdilar nazarga. Uchalasi ham bitta javob. Bittasi to'g'ri javob bordi. Ha, bormi? Bor bittasi. Chiroq. Chiroq bo'lsa kerak. Chiroq. Chiroq, mana shu sariq chiroq. Yo'dan bu yoqqa anaqa nima deydi? Favqulodda holatda yonib ketadigan. Biladi nazar. Biladi. Ana bak, javob qat'iy. Ikkinchi jamoada variant. Ishdan bo'lishdi-yu. Bo'lishdi-yu. Mana ham chiroq deb otib edim hozir. Yoki bo'lmasam, anaqa bo'lishi ham. Fonus. Fonus, ha? Fonus. Marhamat, ko'ramiz suratni. Javob. Chiroq bor. Chiroq. Chiroq, chiroq, chiroq. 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 Baraka topdir bu chiroq bu. Bu chiroq fonus deyilgan chiroq. Yonib turadigan. Voy, bu favqulodda holat uchun bu. Mana bekor ketman. Nazokat to'g'ri edi. To'g'ri topdilar. Demak, so'nggi surat, oxirgi surat. Diqqat bilan ko'ring. Marhamat. Ana, Gargamel. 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 Elbekki nima bordi qo'lda o'sha paytda? Gargamelni qo'ldan. Shu bo'lishi mumkin emas. Yo'q, bezbetmas qo'l. Chopi bor, chopi bor. Hali sehrli tayoqchasi bor. Variant etdi. Kichkina, yo, aka. Sig'armi-ki? So'ramas. Balki manaqasi bordir ana. Mamnaqa puzuryokda. Puzuryokli ishi bo'ladi. Bu mamnaqa narsa. Sehrli damlamasi. Damlamasi. Ha, damlama. Damlamasi olingan idish. Shunaqa. Yoki shunaqa. Variantlarga o'tamiz. Bo'ldi, variant ko'tarkanmiz. Variant ko'tarkanmiz. Variantlarga o'tamiz. Ha. Birinchi variant. Ha. Sehrli tosh. Ha. İkinci variant pichoq. Uchinchi variant tashrif qog'ozi, ya'ni tosh, sehrli tosh. Sehrli tosh. Bo'l. Sizlar ikkovingizlar ham shu javobmi? Ha? Variant? Ha. Yarim-yarim bo'lsa, bir vaqt aytildi. Birdaniga yetdi. Bir vaqt, bir vaqtdan beramiz. Agar to'g'ri bo'lsa, hozir ko'rmadik. Ko'raylikchi to'g'rimi? Qani? Shu tashrif qog'ozi. Yangi keldi. Endi ikkalaringizga ham bo'lib beramiz 0dan faqat. 0dan mayli. Hozir. Yaxshi. Demak, birinchi shart yakuniga ko'ra qaysi jamoa qanchadan ball qo'lga kiritdi, hozir bilib olasiz. Lekin ochig'i shu suratlarni tayyorlashda har tomondan o'ylab ko'rgandik. Chunki bilasiz, aniq bilasiz, topishingiz oson bo'ladi-ya. Topishingiz oson bo'lgani ham bor, biroz qiynalganingiz ham bor. Qiynalganingiz ham bo'ldi, ancha terlatdinglar odam. To'g'ri, to'g'ri. Ayniqsa Gargamel. Shu o'ylamas yetib qo'lidan tashib qo'yibdi. Avvalida qish yaxshi boshladi. Aha. Qorlari bilan suvitib, sovuq bo'lib. Shunaqa bo'ladi. Ikki balni olib ketdilar. Lekin bu yog'i isib ketdi. Havo isib ketib qoldi. Demak, ballarimiz qish jamoasi 2 ball. Bahor jamoasida esa 6 ball. Ana hammasi oldinda. Endi to'g'ri mantiqan bahor oldinda-yu. Ham mantiqan ham hisob nuqtai nazaridan bahor oldinda. Lekin ko'ramiz, qish o'z kuchini ko'rsatadi. Tashqarida ham qor yog'ayotgan ekan. Bu yerda ham qorni yog'dirib olasizlar endi. Assalomu alaykum boshlovchilar. Yaxshimisizlar? Birinchi qor bilan hammani tabriklayman. Surxondaryo sho'rchidan To'lagan Yo'ldoshev. Shovqin shou ijodkorlari ko'rsatuviga omad, ilohim bar davom bo'lsin. Jizzax viloyati Arnasoy tumanidan Hasan va Iroda bu xabarni yo'llagan ekanlar. Rahmat. Salomat bo'ling. Ikkala jamoa a'zolariga ham omad tilayman. Degan ekanlar, Mahfuzaxon salomat bo'ling. Rahmat. Mahfuzaxon, rahmat. Maftunaxon yozgan ekanlar, Samarqand viloyatidan
Kız jamoasi sizlarni sevamiz. Bolaligimdan sizlarning ovozingizni eshitib katta bo'lganmiz. Ko'rganimizdan xursandmiz. Omad albatta bugun yetasizlar degan. Rahmat. Har ikkala jamoa a'zolari zo'r. Omad tilayman Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanidan Diyorbek yozgan ekanlar. Rahmat Diyorbek. Rahmat Diyorbek. Qara yana bitta xabar bor ekan. Assalomu alaykum Kung Fu Pandani ovozlariga gap yo'q. Omad ularga deb. Demak, yana bir xabar. Men bahor faslini yaxshi ko'raman. Bahor jamoasi ijodkorlarini ham omad degan ekanlar. Xullas, qaysi jamoani qo'llab-quvvatlayotganingizni. Nazokat bayonasiz. Qaysi jamoani qo'llab-quvvatlayotganingizni izohlarda yozasiz. O'sha manzil Telegramdagi Yoshlar TV rasmiy kanalimizdagi so'nggi postga izoh sifatida qoldirasiz. Yana bir narsani aytib o'tay, ma'lumot. Sizning ovozingiz muhim ahamiyatga ega. Bir necha daqiqalardan so'ng bitta shartimiz bo'ladi va u shartni biz baholamaymiz. Tomoshabinlar baholashi. Hozir esa bizda reklama, reklamadan so'ng qaytamiz va dasturni davom ettiramiz. Yoshlar telekanalda Shovqin Show dasturini jonli efirda tomosha qilyapsiz. Demak, diqqat qiling bizda. Ikkinchi shart. Ikkinchi shartimiz shovqinli dublyaj deb nomlanadi. Chunki bu shartimiz tabiiyki biroz tartibli, tartibsizroq va shovqinliroq bo'lishi kerak. Sababi shart improvizatsiya asosiga qurilgan. Multfilmdan parça beriladi. Jamoadoshingiz bilan birgalikda mana shu parçaga ovoz berishingiz kerak. Faqatgina dialog biz bergan so'zlar asosida quriladi. Biz so'zlarni aytib turamiz. Improvizatsiya deb olib ketasizlar. Xo'p. Meni baqirib ishlarganmiz, shovqin shovqin. Baqirib baqirib. Shovqinli. Yo'q, bu shovqinli dublyaj deganimiz bo'yicha ko'rsatuvimiz nomi Shovqin Show. Shunga mos bo'lish uchun shovqin olib kelsinlar. Ana shou qidiradigan tomoshabinlar ham bor-da bizda. Demak, qaysi jamoa boshlab bersin birinchi bo'lib? Nima deysizlar? Qishmi, bahormi? Ha? Qaysi? Bir tomon bahor deydi. Bahor jamoasi ham qishga muxlislik qilyapti, qarang. Qiz boshqa nima deymiz? Qish jamoasi boshlab berar ekan unda, bo'ldi. Ikkita multfilm bor. Qaysi biri kimga tushadi bilmaymiz. So'zlarni aytib turamiz. Men Mohinurxon Sanchi turaman. Aralashib ketishi mumkin malaka. Tayyor bo'lsangiz zo'r dublyaj bo'ladi hozir. Demak, ketdik. Bo'ldi film. Telefon. Ana ha, tezroq yurlaring. Telefonchini yuramasin. O'chirib qo'ylaring hamma. Xo'sh, hammasi joyida. Qani, marhamat. Yurishingiz mumkin. Men senlarga yurishing mumkin deb aytdim. Nega qo'qqan qoziqdek turibsan? Gul. Ha, gul haqida gapirsang-chi, Nargiz. Ne, jim turasan? Gul haqida endi gapirsam bo'ladi. Tavba qildim. Mana bu siylarning orasidan o'tib ketayotib gul bormi, yo'qmi bilmayman-ku. Balkim yo'ldan o'tib o'lganimdan keyin gul paydo bo'lib qolar. Nima deysiz, a? Bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. Lekin biz avvalam bu liftga o'xshamayapti. Nima? Yo'q. Bu aniq Amirsoydagi gandolaga o'xshar ekan. Mana qaranglar, oldiga qarab uchib ketdi. Olma. Oha. To'g'ri, olma daraxtiga borib urilmasak bo'ldi-de. Lekin tushku hozir. Yordam beringlar. Yordam ber. Olma daraxti juda qalin ekanmi? To'g'ri. Lekin bu katta mamont ham bu tarafga o'tib olsalar, balkim olmami, o'rikmi, nima farqi bor? Bahordan keyin yozib chiqadi-ku. Changyutgichni olib kel, yordam berar olmani so'rib olishga. Bilmasam. O'lib qolaman hozir. Voy bo'ladi, o'lib qolaman. Nega o'lib qolasiz? Chayni tishni qayerdan olaman hozir shu. Voy, olxo'r yegim kelib qoldi. Olxo'r bor. Olxo'r yozda pishadi. Hozir olxo'rni boshingga urasanmi? Shu yerma menga. Shu yerda sakra fotosi bo'ldi. Farqi yo'q, farqi yo'q. Albatta farqi yo'q. Koptok, koptok. Koptok, koptok o'ynaylik. Paypoq. Endi
kunam soğuk ketdi. Bir amalla paypolani kiyib olsak, balki mana shu dor ustida sekin o'tib ketsak bo'lar, a? Nima deysiz? A? Balki rostini shunga bo'lsa. Bo'lsang, payponi o'zing kiy. Ha, qor. Qor yog'ib turibdi-yu, paypo kiyib qori, qorda yurmaysiz-ku har holda etik kiyishga to'g'ri keladi. Qor ham yog'ib turibdi, mana bahor ham etib turibdi. Ko'chaga chiqib bo'lmaydigan darajada bo'lib turgan bo'lsa. Qor yog'ib turibdi, bahordami? Qanaqasiga? Paypo bilan. Hozir endi shu yerda o'tib olsak. Kompyuter. Senda haligi planshet bormidi yoki kompyutermidi, qaysi biri bor? Nima farqi bor? Planshetmi, kompyutermi? Muhimi. Oy, qor. Muncha uzoq. Yo. Lekin bizga kamlik qildi. Bravo, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Haqiqatan ham biz uchun kamlik qildi, chunki juda ham qiziqarli bo'ldi. Tomoshabinlar arasida. Shu uchun kamlik qildi. Uzun o'tgan dedi. Endi tomoshabinlar azaq qilib tomosha qilish kerak-da. Men gonorarini kelishib olmadik. Yo'q, oldindan aytamiz. Gonorari bor. Bor. Endi so'mda bo'lmasa ham tovar ayirboshlash shaklida. Muammo shundaki, faqat g'oliblarga gonorar beramiz, shunisi bor. Yakunda g'olib bo'lish kerak. Yutqizganlarga tekst qo'lingizga. Elyor g'olib bo'lganga, g'olib bo'lgan. Nimasi bor u bu yerda? G'olib bo'lgan, g'olib bo'lgan. Bor, dastur so'ngida bilasiz. Hozir esa ikkinchi jamoa uchun. Aha, jamoasi. Yana bitta zo'r multfilm tayyorlab qo'yganmiz. Xo'p, xo'p. So'zlarni aytib turamiz xuddi shu shaklda. Va agar tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Tayyormisiz? Ha, tayyormiz, pishim. Ketdik multfilm. Oo! Azizlar, faqat bizlarni shovqin shovga taklif qilishda qanday ajoyib. Yaxshi yetdim. Xo'roz. Yana bilasan, ikkinchi joyga bir xo'roz boshlab kelganimizda bormi? Bilmasam endi. Xo'roz shunday bir qichqirardiki, ayniqsa juda fayz berardi-da. Shahar asri. Yaxshi ham shaharga kelibmiz. Qishloqda qolib ketganimizda bormi? Hamma yoq qor. Yetib kelsam o'zim bo'lmasdi nima deysan qor ya? Shaharlilar juda yomon bo'lishar ekan. Voy, odam ajratishar ekan. Voy. Ehtiyot bo'l. Voy, nima bo'lyapti? O, tepadan shahar ajoyib ko'rinyapmiz. Juda ham chiroyli ekan. Bilasanmi, hozir osh markaziga boramiz-ku. Osh yuramiz. Samarqandchami yoki to'y oshidami? Yo'q, farqi yo'q. Qashqadaryo ocha bo'lmaydimi? Osh bo'lsa bo'ldi-da. Eng muhimi, undan keyin sizlar bilan lag'moxo'rlik qilamiz. Lag'moxo'rlik. Voy, davlat. Bu nima bo'ldi yana? Kabobxo'rlanishi bo'lsa kerak. Voy, yordam bering. Voy, yordam bering. Voy, yordam bering. Yordam. Voy, yordam bering. Voy, voy. Ishqilib bor, tog' urilmasa bo'ldi. Urildi, urildi. Bu kim shaharlilar? Tog'lilarmi? Yo'q, shaharlilar. Axir shaharda daftarlarimiz bor. Agar kimga xohlasa, beramiz. Kimga kerak-da? Yoz. Yozda baza qilib dachada dam olganga nima yetsin, a? Nima deysan, bor. Piyoz. Qani edi piyoz bo'lganda hozir shu joyda mazza qilib oshlanglar. Piyozda piyoz qimmat bo'lib ketgan. Bilasizmi, men bozorga tushib kelishim mumkin. Qani, bo'lmasam bozorga tushib kel. Eng muhimi bir qop piyoz olib kel. Hammamiz piyozxo'rlik qilamiz. Piyozxo'rlik deydi. Gulxan. Ketdik Gulxan oldida borib. Gulxan yoqamiz va unda piyozlar deb pishiramiz. Qanday bo'ladi? Keling, yoq esa mazza qilamiz. Qalampir. G'alati bo'lar ekan. Oh, qalampir, qalampir. Qalampirga oshib olsang bormi, qanday ajoyib bo'ladi, achchiq. Qalampirga oshib olsamiz. Gel bir ara gel gel. Bu şakarlılar mı? Şakarlılar mı? Koyalı. Gel söz buluşu okuruyemez. Şimdi biraz evvel eğitim otkenimiz deyik. Biz bahalememiz bu şartını. Aha. Bizi ucatkarları bahalemem bulmayız. Çünkü onlar bir baha o zaman. Hakikaten bir baha. Fakat yine şu şartını. Baha yok aya. Bu şartı kim yakışı bacardı? Yakışı rak bacardı. Siz mana shu belgilar orqali
bildirib berishingiz kerak. Manzil ekranning pastida ko'rsatilgan yoshlar telekanalining Telegramdagi rasmiy manzili. Ha, g'olib jamoaga 10 ball beriladi, mag'lub jamoaga 5 ball beriladi. Qaysi jamoaga ko'proq keladigan bo'lsa, shunga qarab aniqlab olamiz. Mana bunday belgilarni yuborasiz. So'nggi postda izohlarda aynan mana shu izohlarni o'ziga. Qaysi jamoani hozir birinchi? Qish jamoasi. Ballarni yig'amiz bo'ldi. Qish jamoasi boshlab berdi. Biz ovozimizni qo'shib qo'yilik. Demak, azizlar, qish jamoasi ushbu shartni yaxshi bajardi deganlar, mana shu belgini yuborishingiz kerak. 10 soniya vaqt beriladi. Vaqt esa ketdi. Qish jamoasiga olishdi. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Hisoblaymiz. 17 qurishda qoldi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 23 23da. 23 23da. Yozib qo'ydik 23 da. Sekundiga berish. Azizlar, bitta xabarni 10 martalab, 100 martalab buni yuborish shart emas, bittaga hisoblanadi. Shart emas ekan. Endi esa bu shartni Bahor jamoasi yaxshi bajardi deganlar xuddi shu belgi yana 10 soniya vaqt. Soniyasiga e'tibor berasiz. Bahor jamoasiga ovozlar ketdik. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 bo'ldi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 voy bu 20 21 21 ta. 21 ta. 21 ta. 2 ovoz qoldi. 2 ovozga. Ana endi zo'r bo'ldi-yu. Endi nima bo'ldi? Ballar bo'yicha hisobot. 7 ballga qo'shildimi yo boshqatdan hisoblanmaydi? Yo'q, boshqatdan hisoblamayman. Qo'shib-qo'shib ketaveraman. Bunday ballar. Xo'p, qish jamoasi mana shu shart orqali 10 ballni qo'lga kiritdilar. Olqishlar. Bahor jamoasi esa 5 ball. 5 ballni qo'lga kiritdilar va umumiy ballar. Demak, Bahor jamoasida 11 ball. Aha. Qish jamoasida 12 ball. Fayl, fayl. Shunday, shunday. Bitta ball. Hozircha, lekin o'ziga xos raqobat ketyapti-da, mana shu o'ziga xos bas, o'ziga xos raqobat. Yakunda qaysi jamoa g'olib bo'ladi buni ko'ramiz, bilamiz. Siz esa qaysi jamoani qo'llab-quvvatlaysiz, barchasini yozib qoldirishingiz mumkin izohlarda. Albatta imkon qadar o'qib eshitirishga harakat qilamiz. Salom hammaga. Biz oilamiz bilan ko'rsatuvni mazza qilib tomosha qilyapmiz. Ha, rahmat barcha ijodkorlarga. Bugun Xurshidjonning tug'ilgan kunlari, zamon tumanlash bu xabar yetib kelgan ekan. Xurshidjon, biz sizni jamoamiz nomidan tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Ikkala jamoani dublyajlari ham juda ham yoqdi. O'zi dublyajga juda ham qiziqqanman. Va har bir ishtirokchiga omad tilayman degan ekanlar. Elbek aka, siz men uchun dublyaj qirolisiz degan ekanlar. Bravo. Men bahor faslida tug'ilganman, shuning uchun bahor jamoasiga omad tilayman. Yangi yil bilan barcha boshlovchilarni ham tabriklayman. Qoraqalpog'istondan Ulug'bek bu xabarni yetkazgan ekanlar. Iltimos, jumongni ovozini o'xshatib bering. Iltimos, Elbek aka degan ekanlar. Elbek aka. Elbek aka. Qisqa barcha o'zim gapirsam shukr. Shu ovozim shu. Ovozini o'xshatasan. O'xshatmayman, gapirsam. O'sha filmda endi nomlarini aytib, jumong, sasiyona aytib. İsimlerini hem. Hamasını. Uy sonra gelmişsin. Ne sonra yapma ki? Çeris kavutu yazdır gelsin. Uzlar yazdır. Skaça, skaça. 10 saniye, 11 saniye. Ben Cumong, bu o şahzadası bu leman. Bugün şovkun şov iştirak eti yapmam. Yana bitta iltimos. Shu paytda foydalanib qolaylik-da endi biz ham. Primoy bo'lmaganda gapirmasin. Jonli efir bo'lsa. Jonli efir bo'lsa foydalanish kerak. Yoshlar telekanalida tomosha qilib beraylik, deb ayting. Qaysi obraz? Yoshlar telekanali barcha ko'rsatuvlari, filmlarni tomosha qilinglar umumiy. O'zingizga qaysi obraz yoqsa o'shanda. Ovoz yozib. Yo'q, o'zimiz uchun endi. Yoshlar telekanalining barcha ko'rsatuv va filmlarini tomosha qiling. Yoshlar kanali birinchi kanal.
Endi Aqilxon aka. Nima? Shou qo'shig'ini reklama qildi. Shou qo'shig'idan so'raydi. Bas, sizlarga qo'yaman. Ha, shou qo'shig'i. Xonimlar va janoblar, yoshlar telekanalida Shovqin Show biz bilan bo'ling. Endi akalar ko'rishdinglar. Bu paytda foydalanyapmiz chunki alohida chaqirilik desa gonorar qimmat. Endi yozib olishdi hozir. Yo'q, kelamiz aytdik-ku hozir. Endi hozir sizlar o'tirasizlar, bizni boshlovchilik qilaman. Gap so'z yo'q, gap. Rahmat. Uchinchi shartimiz tezkor savol javob deb nomlanadi. Va sizga bir daqiqa ichida 10 ta savol beriladi. Nechtasiga to'g'ri javob bersangiz, shuncha ballni qo'lga kiritasiz. Savollar yengil, hazilomuz savollar. Eng muhimi savolning o'ziga e'tibor bersangiz, javobni topish qiyin bo'lmaydi. Jaj quryondashmaysiz javobga. Demak, bahor jamoasi boshlaydi. Bundan avvalgi shartni qish jamoasi boshlaganda, endi tabiiyki bahor jamoasi. Eng qiyini kelganda, ya. O'zi har bitta shartimiz sizga xos. Kim chiqadi? Doskaga. Doskaga chiqarkan, nazorat. Ha, nazorat chiqadi. Ha, men ham chiqaman. Bitta ekan. Bitta. Ha, bo'ldi. Nazoratga savol berasiz. Obodi menga yordam kerak bo'lib qolsa-chi. Yo'q. Mantiqiy savollar, oson savollar. O'zi yordamga ham ulgurmaydi. Asosan sayki chiqadi. Yo'q, yo'q. Nazokat zo'r, zo'r, zo'r. Mayli, mayli, qani. Yo, hammalariga qadimgi davrlarda ham g'ordan birinchi bo'lib ayollarni chiqarishgan. Ko'raylikcha tosh tushmasmikin. Yaxshi, yaxshi. Tinimas savollar, qiziga oddiy savollar. Tayyormisiz hozir? Tayyorman. Xolasiz yaqinroq kelib olishingiz mumkin. Aha. Xo'p, sizga o'sha mantiqiy savollar beraman. Savollarga u qadar e'tibor qarashingiz shart emas. Savolni o'zida biroz e'tibor bersangiz, javoblar bor. Bir daqiqa vaqt. Tayyormisiz? Vaqt ketdi. Qanday holda qora mushuk uyga bemalol kirishi mumkin? Istagan paytda. Eshik ochiq qoladi. Eshik ochiq bo'lsa, to'ppa-to'g'ri. Keyingisi. Shaxsni tasdiqlovchi hujjat nima edi bu? Pasport. Keyingisi. Doim xaltasi bilan yuradigan jonivor. Anaqa kenguru? Kenguru, keyingisi. Avstraliyaliklar eng ko'p tarqalgan mamlakat. Nima, nima? Avstraliyaliklar eng ko'p tarqalgan mamlakat qaysi? Avstraliyaliklar? Ha. Avstraliya. To'g'ri, keyingisi. Qo'lqopda nechta barmoq bo'ladi? 5ta. Noto'g'ri qo'lqopda barmoq bo'lmaydi. Ha, voy, barmoq bo'lmaydi. Keyingisi. Qaysi so'z doim noto'g'ri eshitiladi? Qaysi so'z noto'g'ri? Noto'g'ri eshitiladi doimo. Noto'g'ri? Noto'g'ri so'zi, to'ppa-to'g'ri. Keyingisi. Butaloq va tuyani qarindoshligi bormi? Albatta. Ha, ona bola hisoblanadilar. Keyingisi. Detektiv Sherlok Holmesning sherigi kim edi? Watson. Doktor Watson, davom ettirasiz. Buyurganniki emas. Nasib qilganlikimi? Nima edi? Yo'q, bu. Yugurganlik emas. Aslida unaqa. To'ppa-to'g'ri javob. Mushuk bolasi xumpar, eshak bolasi esa xotikcha. Jo'ja bolasichi? Jo'ja. Jo'jani o'zi bola hisoblanadi. To'ppa-to'g'ri. Va savollarimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Mana vaqtim tugadi. Bravo. Barakalla. Zo'r. Gap so'z bo'lishi mumkin. Yo'q, yo'q, zo'r. Lekin nazokat opa to'g'risini ayting. O'zingiz o'ylaganingizdan ko'ra ko'proq savolga to'g'ri javobni aytdingiz hozir. Sheringlaringiz ham savollarga o'tib ketmoqchi edim. Mana to'xtadim. Yaxshi, demak, ikkinchi jamoadan kim? Chiqadi? Nargiz opa kelsin. Kering Nargiz opa. Xo'p, Nargiz opa, tushunib oldingiz, ha? Tushunishga tushundim. Sizga nechta javob beraman bilmayman. Diqqat qilasiz, vaqt ketdi. Uni ko'z yopiq holda ham ko'rish mumkin. Bu nima? Tush. To'ppa-to'g'ri, keyingisi. Vertolyot sifat hasharot, nima edi bu? Ninachi. Yaxshi. Inson 30 kun uxlamasdan yashashi mumkinmi? Bir hafta yashashi mumkin. 30 kunchi? Yo'q. Mumkin. Tunda uxlasa bo'ldi, kunda ishlashi mumkin. Keyingisi. Saroy va kulbaga o't ketdi. Militsiya xodimlari qaysi birini birinchi bo'lib o'chirishlari kerak? Militsiya o'chirmaydi, pazarni o'chiradi. To'ppa-to'g'ri, keyingisi. Bo'ri o'lgan, quyonni yeya oladimi? Bo'ri o'l bo'lgani qatta yeydi. Ay, yashang. Keyingisi, davom etamiz. Xurrak ovozini o'xshatib berishingiz kerak bo'ladi. Xurrak? Ovozini xurrak tabiiy yo'l bilan paydo bo'ladigan narsaga xurrak o'xshatilmaydi. Agar kino bo'lganda boshqa gap. Bo'ldi, davom etamiz. Keyingisi, 3ta tuxum 6 daqiqada pishsa, bittasi qancha vaqtda pishadi? 6 daqiqada. To'ppa-to'g'ri, keyingisi, bor yo'g'i 100 ming so'mga mashina sotib olish mumkinmi? Lotereya o'ynasami? Ha. Soch soqol oladigan mashina olish mumkin. To'ppa-to'g'ri javob. Keyingisi, baliqlarning eng katta uyi. Okean. Okean, to'ppa-to'g'ri. Keyingisi, vaqt tugadi.
Yazıp koyunun oğlu. Yem şaşıp oldu. Orkışlar koyamayız Nergis'e tanrı. Ya yok lan çıkarım. Yok. Bu masamızda kere uğrak bırak. Ne meyne? Uzun bir uzun. Tülüm aylanmış oldu. Beşte savallan bittense birer. Ana. Ota uçur uçur uçur. Akeler. Akeler bak ona kımıyla bak bir çıkarsın. Ya ya ya. Bak ona mas. Abdülkhay. Abdülkhay. Davra doğru sizdeki. Kalı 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 alkışlar bile. Hazır. Savollar ki cevaplar kim bu kalışını Abdülkhay ki aldın o koydular da. Ha. Ne yapıp gitti? Yo yo yana bitti nasıl açı. Hazır savollar ne işte? İyi özüm çıksam bularken de oturttular da. Bilerken ben bu savollar cevabı. Yo yo bu derece demezdi lakin. Bu da bir savollar. Ha. Dayan olsa ki? Kan. Yaşına bir etibar verirseniz topu olasın elbette. Sizge şanı şadı. Muhlisleriz. Rahmat, rahmat. Ve kette başladık. Nimanı geçiş mümkün ol, lakin bağla bulmaydı. Matematikada. Masala mı? Topa doğru kengisi mantıki savol. 1 B, 2 I, 3 U, 4 C. 4. 1 B, 2 I, 3 U, 4. 4 I. 4 T bo'ladi. Boshqa harflar edi bu oddiy gina. Kengisi. Yer yuzidagi eng katta xartumsiz jonivor. Yer yuzidagi kitdi. Yo'q, yer yuzidagi. Ha, yer yuzidagi u ham kitdi, yer yuzidagi. Yo'q, dengiz tubida da u yer yuzidagi kerak. Yer yuzidagi xartumsiz jonivor tuya bo'ladi. Undan ham balandroq. Jirafa. Ha, to'ppa to'g'ri, kengisi. Qorboboning qizi kim edi? Qorboboning qizi mi? Qor qizdi. Noto'g'ri, u nabirasi bo'ladi. Qizi yo'q qorboboning. Unda qattan u paydo bo'lgan. Unisi bizga noma'lum, fanga noma'lum. Kengisi. Qaynatma sho'rvani qaysi qo'lda ichgan ma'qul? Nimada? Qaynatma sho'rvani qaysi qo'lda ichgan ma'qul? Qaysi qo'lda? O'ng qo'lda ichasiz, qaysi nimada qoshida ichasiz? Qoshida to'ppa to'g'ri, kengisi. Kim o'tirgan qo'lda yuradi degan joyimizda vaqt o'tkazdi. Olqishlar, bravo. Bo'ldi, sen bajarinni. Sen hisob-kitob qiling. Abdulhay aka. Qor qizni otasi, dadasiga ishontirib ketgan. O'sha qor qizi. Mana kelinglar, o'ylaymiz. Qor qizi ota-onasi kim? To'g'ri. Mana bugungi ko'rsatuvimizni aynan asosiy mavzusi. Ertaklar haqida boshlaymiz. Demak, o'sha 18-chi asrning oxirida Laplandiya tomonlarida otasi, onasi bilan lekin bitta narsaga e'tibor bering. Har doim qorbobo vnuchinka deb anaqa murojaat qiladi qor qizga. Rahmat sizga. To'g'ri. Endi aldasa kerak. Balki aldasa kerak. Umuman zit ekan demak. Chunki rus tilida muomala qilyapti. Azizlar, azizlar, qor qizning ota-onasi qidirilmoqda. Ma'lumotlar bo'lsa yozinglar. Bo'ldi, bo'ldi, yopildi. Shamni to'lmaysiz endi. Mana kelmaki, olqishlab qo'yamiz. Vay! Va anaqalar agar mabodo, ha, oldindan aytdim. Ya bilmayman men. Tayyormisiz? Ну да, как бы, да. Tayyor bo'lsangiz, vaqt ketdi, boshladik. Tishsiz tug'ilgan qizchalarga qanday ism qo'yiladi? Tishsiz tug'iladi. Tishsiz tug'iladi. Hammasi ham tishsiz tug'iladi. Bemalol har qanday ism qo'yish mumkin. Kengisi, buqa ipini uzmasa? Yo'q. Onajon ko'zini suzmasa, buqa ipini uzmaydi. Bravo. Bravo. Barmoqni qaysi nikoh uzukka taqish kerak? Yo'q, uzukni barmoqqa. Yashang, kengisi, davom etamiz. Atos, Bartos va uchinchisi? Atos, Partos, Aramis. Aramis, to'ppa to'g'ri, kengisi. Ispan buqalarini asabini chiqaruvchi rang. Qizil. To'ppa to'g'ri, kengisi. 30 dollarlik valyutada kimning surati tushirilgan? 30 dollarlik valyuta yo'q. To'ppa to'g'ri, kengisi. Kipriklari yo'q dengiz jonivori. Kipriklari yo'q dengiz jonivori? Bu? Bu oddiygina. Da, yo'q, umuman yo'q. Dengiz jonivori. Dengiz jonivorida kiprik bo'lmaydi. Baliq, to'ppa to'g'ri, hech qaysida bo'lmaydi, yaxshi. Xo'p, eng qisqa oy. Eng qisqa oy fevral. Yo'q, may bor yo'q, uchta harfdan iborat edi, kengisi. Terminator filmining o'zbekcha varianti. Nima edi o'zi? Terminator edi. Bo'ldi, vaqt tugadi. Ha, nu, topa olmasin. Mag'ar zo'r. Chunki ovoz bermaganman. Yo'q, yaxshi, yo'q, yaxshi, zo'r. Zo'r, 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 zo'r. Voy, yaxshi tayyorlanib kim mana? Ochig'ini aytadigan bo'lsak, natijalar biz kutgandan ham yaxshi. Ha, zo'r. Endi batafsil bilib olamiz hozir qaysi jamoa topshirgan aniq doktorga o'xshaysiz. Natijalar biz sizni yaxshi bilasizmi? Ana qalasi yaxshi. Shunaqada. IELTS, AES. Logikamiz zo'r chiqdi. Bilirib fermentiz zo'r. O'sha faqat logika zo'r ishlagan shu sizlarni taklif qilganmiz o'zi. Rahmat. Lanchiskiy odamlar chaqirdi. Meni ham logikam zo'r ishlaydi, ya'ni mantiqim bor.
va hisob kitobni amalga oshirdim. Diqqat qilasiz. Demak, Bahor jamoasidan boshlaymiz. Chunki birinchi bo'lib Bahor jamoasi boshlab berdi. Bahor jamoasi bu shart orqali 14 ballni qo'lga kiritdilar. Olqishlar. Agar individual tartibda aytadigan bo'lsak, 9 ballga 5 ball qo'lga kiritilgan. Individual tartibda. Rahmat. Individual. Siz jamoasi esa bu shart orqali, demak, 15 ballni qo'lga kiritdilar. Alohida holat aytadigan bo'lsak, 8 ballga 7 ball qo'lga kiritilgan. Ana natijasi bir xil bo'ldi. Siz xabarlar sizlarga juda ham ko'p kelyapti. Kam ishlamay qoldi. O'qiymiz. Ko'rsatuv ijodkorlariga rahmat. Bolaligimizga qaytgandek bo'ldik. Ol tarixdan hayot bek. Sizga rahmat. Ol tarix, rahmat, hayot bek. Rahmat, rahmat. Seni sog'indim, ol tarixdan. Smurfer tamay, men sizni yaxshi ko'raman, hurmat qilaman degan ekanlar. Navbatdagi xabar esa Nazokat opa, ovozingiz menga juda ham yoqadi. Shogird olasizmi, dublyajga qiziqaman degan xabar yetib kelgan Madina xonimdan. Elbek aka, Kung Fu Panda 4 ga ham o'zingiz ovoz bering, bo'lmasa qiziq bo'lmaydi degan xabar yetib kelgan. Shahrozbek xabar yo'llagan ekanlar. O'sha Kung Fu o'zi ham chiqmay turibdi. Elbek aka, oz bersana chiqaman deb turibdi o'zi. Endi mana xudo xolasa 24-yilda chiqyapti. Bizga ham salomlar kelayotgan ekan. Rahmat, e'tibor uchun salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Sizlarni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Hammangizni juda ham yaxshi ko'raman. Ijodingizga omad deganlar. Yangi yo'ldan Nafisa Niyozova ovozlaringizdan o'rgilay degan ekanlar. Bizdan ham yaxshiroq bilarlar, biz unchalik bilmaymiz. Ashaddiy muxlisimiz. Anu Nafisa. Yo'q. Bular ayni dublyaj fanati hisoblanadi. Yangi yo'ldan, yangi yo'ldan xabar beraman. Shunaqangi ashaddiy muxlis ekansiz, mana dublyaj aktyorlarimiz, aktrisalarimiz ham sizni juda yaxshi tanishar ekan. Salomat bo'ling, e'tibor uchun rahmat. Qaynonam, qaynotamlar bilan birga efirni ko'ryapmiz. Ko'rsatuv zo'r bo'lyapti, ijodkorlarga rahmat degan xabarlar kelgan. Biz bundan albatta xursandmiz. Demak, 4-chi shart bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. 4-chi shart eshitilmayapti deb nomlanadi va bu shartda ham jamoaning eshitilmayapti. Bir vaqtning o'zida jamoaning har ikkala a'zolari ham qatnashadilar. Biringizni vazifangiz sizga ajratilgan so'zlarni mana bu yerdan turib jamoadoshingizga artikulyatsiya orqali tushuntirib berish. Jamoadoshingizning qulog'ida baland ovozda musiqa quloqchin bilan qaysi so'zni talaffuz qilayotganlarini topishingiz kerak bo'ladi. Faqat artikulyatsiyami? Faqat ishlasa mumkin. Harakat mumkin. Harakatlardan foydalanilsa hakamimiz Elyor Hoshimov balob tashlaydilar. Iloji yo'q. Sizmi hakam? Ha, aka, haliddan beri hisoblab o'tir ekansiz. Faqat oylik bermayman aytib. Bermaydigan bo'lgandir faqat. Oylik bermayman aytib qo'yaylik. O'z bug'atimni shunaqa oylik berishmaydi. Demak, kim boshlab beradi bu shartni? Albatta, Bahor jamoasi. Yo'qmi? Yo'q, bundan avval Bahor jamoasi. Nima qilamiz? Qani? Mayli. Shartni so'r mana shunda. Mazza qilamiz. Kim tushuntiradi, kim tushunadi? Ha, farqi yo'q. Men tushunaman, Nazokat. Keling, Nazokat. Men tushuntiraman. Ha, Nazokat tushuntiradi. Men siz keling. Keling. Yo'q. Quloqchin. So'zlarni topishga harakat qilasiz. Musiqani barchasiga baland qilib qo'ysak bo'ladi-a? Anaqa nima deydi, tekst so'zi xuddi eshitib o'qiymiz-ayu, ovoz beramiz-ku, tekst bo'lmaganda. Shunaqa ta'sir qilyapti. Tekst yo'q. Endi yo'nalishlar bor. Ekranga qarab qo'ydingiz. Eshitilmayapti. Hali musiqa qo'ymadi. Abdulla aka, yo'nalishlarni tanlang. Yo'nalish: mulk qahramonlar, texnika olami, mevalar, shirinliklar dunyosi. Yana bitta qaytaring. Mulk qahramonlar, texnika olami, mevalar, shirinliklar dunyosi. Mulk qahramonlar. Bo'l. Topa olasizmi? Nima sezsam bo'lar ekan? Men buni gapini eshitmayapsiz. Ko'rsatib qo'ymasangiz bo'lmaydi endi. Hali narsa yo'q, ha? Masala kerak. Tayyormisiz? Yo'q, shoshmang, shoshmang. Ha, bo'ldi. Gapirdilarmi? Gapirmadim. Yo, hali vaqt ketdi. Hali. Shoshmang, shoshmang, shoshmang. Tayyor bo'lsangiz vaqt ketdi, boshlaymiz. U kung. U kung. U kung. U k k u n g. Nimadir degani aka. Dalsi. Do r. Do ri. Do ri. Do ri. Do ri. Do ri. Do do t o r. Nega sehrli qo'shib qo'yganmiz? Do ri. Do ri. Ilonmi? Po. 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 T.
Po. Po mu? Simba. Simba. Tom. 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 T. Tom. Tom. Yolbaş. Tom. Smurfetta. Mufasa. Mufasa. Smurfetta. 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 Bambi. Bambi. Braccio 3. Bambi. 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 Abdul Khaik. Shifu. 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 Morf. Morf. Nemo. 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 Timon. Yakın, yakın. Nemo. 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 Timo. Gargamel. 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 Jerry. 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 Cat. Jerry. Jerry. Nemo. Nemo. O'z multfilm qahramonini tanladingiz-ku. Nemo. Nemo. Nima qildim? Nemo. Nemo. Men balon o'xshagan shuariyam. Urishini, urishini. Uring yaxshilar, gangan. Sora edi. Ochiq. Gangan, gangan. Ya, unaqa emas, unaqa. Kim buni tush kerak? Meva tanlaydi, deb aytdim. Eshitdim, nima? Bu yam eshitdim, yam eshitdim. Voy, to'g'ri. İkinci cevap. Taklif kılavuz ikinci cevap. İkinci cevap. Kaç tamam. Hani boşlanışı şuna kapı. Yönelişler mi okup yaşlarımız? Teknik alamı. Meyveler, şirinlikler. Teknik alamı. Teknik alamı. Meyveler, şirinlikler dünyası. Şirinlikler dünyası. Yani? Buldu. Üçte kaldı. Üçte. Meyveler. İttin mi? Toftin, toftin has. Meyveler. Buldu. Bor. Xo'sh. Ha, balan, ha? Ha. Boshladikmi? Tayyormisiz? Boshladik. Olma. Shaftoli. Shaftoli. Ye qo'yin. Olcha. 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 Xurmo. Xurmo. Bex. Bex. Ha. Ol xo'ri. Ol xo'ri. Aha. Qulupnay. Qulupnay. Aha. Avokado. Avokado. Qo'y. Anjir. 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 Mandarin. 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 Rin. Üçte boğun. Man. Da. Rin. Kense. Malina. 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 Maymuncan. Malina. Ananas. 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 Yaşı. Limon. Limon. Maymuncan. Maymuncan. Kiwi. Zifir. Kiwi. Kiwi. Yaşı. Mandarin kaldı mı? Kaç kaldı? Mandarin. Mandarin. Tek kaldı. Mandarin. Mandarin. Üçte boğun. Mandarin. Mandarin. Rin. Нет. Ман. Ман. Мандарин.
Mandarin. Ha, mandarin mi de? İşte bu kadar hanım. Mandarin de topu amin. Yüzünü kettim bu şuna topu amin. Mandarin de bitti, mandarin de topu amin. Mandarin de şuna kıyım boladım. Hürmet oğuz vardım. İşte bu kadar. İşte bu kadar izni mi o? İşte bu kadar. Üçke bolu ve tomanı. Üçke bolu siz onu. İşte mandarin. Üçke bolu yesi bolarken düşünün ben onu. Mandarin de üçke bolu. Kat deyken o da ama. Mandarin de topu amin. Mandarin de topu amin. Arajmini korsak var, zifir geldi. Yaşayan Abdül Gayet'e mandarin. Mandarin mi topu amin? Yaşayan mandarin topu olmadılar. Bu biz olsun, ne var verir misin? Rası oz oylayıp duruyordu mu? Zülü oz takip bırak duruyordu. Hop, oradan başı olamız şimdi. Oradan başı olamız. Ha, çoğalın şahımız mı? Kolgen yön alışar mı? Tamam, şey. Vay, davay, davay, nazoket, davay. Hanı, hanı. Şirinliyle, şirinli. Şirinli ya. Şirinlikler. Şirinlikler dünyası. Hop. Dönerçten ben de. Kança soru kapatın. Ya, musiki. Var, var, musiki var. Var. Boşladık, vakit gitti. Şokolat. Balar oydu mu? Şokolat. Aha, yakşı. Kruvasan. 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 Tort. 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 Yakşı. Keks. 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 Печенье. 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 Ага. Мускаймак. Мускаймак. А? Мускаймак. Я хоял. Мишалда. Мишалда. Шарлотта. Мишалда. А? Мишалда. Шок. Ми. Мишалда. Дальше, дальше. Мишалда. Халва. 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 Ага. Яше. Шекер. Шекер. Şeker. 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 Horoz kand. Horoz kand. Horoz kand. Horoz kand. Horoz kand. Çek çek. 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 Tiramisu. Somali? Tiramisu. A? Tiramisu. Tiramisu. Krem? Smoothie? Tiramisu. Ben o zaman topu olmasın bari. Tiramisu. Krem? Tiramisu. Tiramisu. Napolyon. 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 Napoleon. Na pa le on. Kre. Na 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 la. Na pa na pa le on. Labne. Na pa le on. Na pa le on. Buyurun kurşat verin. Na pa le on. Vakti geldi. Bu ne? Na pa le on. Na pa le on. Na pa le on. Bana pa na pa le on. Na pa le on mi kurşat verin başında? Yaşın. Yavamaz netice zor. Bu cemaada en şey o sporla hazır bir şartta. خب دوام میکنم. بیست دلار کردم اگه این کیه دلار کردم. سونگی حرکت ده کش جماعت یک کل دیره. من از چه مدت تکنیکی بود چرا سوسته؟ ایچه. تکنیک آلمو خالد. من از تکنیک آنوم بیت سوشن کرده. شوندی. نرگس. تکنیک رو پدریت نت کویم. تلویزیون بار، رادیو بار. پدریت گیت بار. شورالس کاره. آه باشیلان خویش سن که آه موسیقی دیمک موسیقی بار موسیقی بار ما بار باشه سی بوده آه یک راکیش زن دیمک وقت گذشت باش لدیک افتادمادی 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 زور رادیو رادیو یا نه رادیو رادیو باشه دن رادیو کینگسه انت بار کامپیوتر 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 کینگسه تلفن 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 یاشه ساعت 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 زور تلویزیون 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 پیچ پیچ دلیسوس پیچ کینگسه موزلاتکیچ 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 موزلات موزلاتکیچ کلاکچن کلاکچن چاینای الکترچا کینگسه Printer. Printer. Чем? Printer.
Printer. Kengsi. Mikser. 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 Misarovka. Mikser. Blender. Mikser. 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 Aha. Changyutgich. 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 Kengsi. Scanner. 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 Yana. Scanner. Sconcha. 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 Mana yaxshi shpion chiqmasa kerak. Sconcha. Yo, yaxshi. Sconcha. Shvabrama. Yaxshi. Kinesosma. Yo, sconcha. Sconcha. Pultma, mishkama. Akkumulyator. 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 Avtomobil mi? Rul mi? Akkumulyator. Akkumulyator. O'tirib qoladi. Akkumulyator. Soğuk deding, soğuk kunda. Akkumulyator. Mashina. To'rburchak. Bo'ldi. Bo'ldi, vaqtingiz tugadi. Normal. Endi texnikani, texnikani olib borgan. Akkumulyator bor edi. Buni topolmagan, hisobga olmaganda hammasi. Changyutgich. Yo, yo, yaxshi. Lekin Bahorjon zo'r bajardingiz. Texnika yo'nalishini pantomima bersak bo'ladi ekan shartim sizlarga. To'g'risi bugun kayfiyatim yo'q edi, sizlarni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Rahmat ijodkorlar, ovozingizga ko'z tegmasin degan ekanlar. Sizlarga aytib beraman. Rahmat. Rahmat. Ketdim, mana yaxshi shpion chiqdi. Nurullo, Muattarxon, Maftunaxon, Muhammadlar farzandlarim bilan tomosha qilyapman sizlarga. Sizlarga ham salom bolajonlar. Salom. Alangali salom, Bekzod deb qo'ying degan ekanlar. Bekzod, alangali salom. Alangali salom. Bekzod. Bo'ldim? Ha. Endi men Endi men fikrlarimni aytaman. Demak, 4 ta shart davomida bahor qish bilan bellashdi. Yakunda ko'ramiz qaysi jamoa g'olib bo'lgan. Hozir qish payti yo. Mayli, yo, men bahorda tug'ilganman. Demak, qish bo'lgan uchun. Men qishda oldi tug'ilganman. Men qishda tug'ilganman, qishni hurmat qilaman. Nazarga tashlasangiz, aytmasin deb tug'ilganman. Men ham qishda oldi tug'ilganman. Ko'zda. Qishchilar nafar ayollar. Demak, demak, avvalo bitta narsani aytib o'taman. Shartlar davomida sichqonchada qo'l harakati ishlatildi. Buni hamma ko'rdi. Ha, to'g'ri. O'shanda -1 bo'ladi. Eslab qolasiz. Hop, hop. Va natijalar umumiy quyidagicha, diqqat qilasiz. Bahor jamoasi bugungi 4 ta shart davomida umumiy 40 ballni qo'lga kiritdi. Olqishlar. 40. Qish jamoasi esa bosh. Bugungi dastur davomida 4 ta shart orasida 47 ballni qo'lga kiritdi. O'zi qilsak esa -1 bo'ldi, 47. Yana o'ylash uchun 60 yilga kerak. Oyin. Shuncha imkoniyat yaratgan. Shuncha yutqizganimizda. Yana bo'ldi. Shart bosdi. Zo'r o'ynayotgansizlar. Keyingi safar ham kerak-da. Bellashinglar. Shunchaki 50 yo'q ekan-da, o'sha 40 bilan 50 ning orasida ekan. Kerak-da, sizlar. Sizlarga shuncha berganman. Multfilm qahramonlari studiyaga kelganga o'xshaydi. Mazza qilib kulibman, ichagim muralib qoldi degan xabarlar ham kelgan. Shahbozbek, Nazokatxon ham bu xabarni yozgan ekanlar. To'xtab chaqirmang. Demak, aziz mehmonlarimiz, tashrif uchun, yaxshi kayfiyat uchun rahmat sizlarga. Hamkorlarimiz Belly Medvey savdo belgisidan tozalash vositalarini sizga tuhfa qilamiz. Ana, marhamat, tushibsizlar. Hammas sovg'amiz qabul qilasiz. Ballar nuqtai nazaridan garchi jamoasi g'olib bo'lgan bo'lsa-da, lekin bizning mehmonlarimiz har doim biz uchun g'oliblar hisoblanadi. Barcha mehmonlar. Ay, yutqizganligi yaxshi. Как это так? Sovg'alarni berishda davom etamiz. Yana bir hamkorimiz Hilol savdo belgisidan go'sht va kolbasa mahsulotlarini. Mana mehmonlarimiz uchun marhamat. Yangi yilda albatta asqatadi sizlarga. Normal, normal. Yana bir sovg'amiz bor-u, faqat uni o'zingiz borib qabul qilasiz. Ya'ni La Mebel mebellar saloniga borganingizda 20% chegirma taqdim etiladi. Mana shunaqa mebellarni bemalol 20% chegirmada. Bo'lmasa-da.
O'sha yoshlar teleradio kanalining muxlislariga va umuman O'zbekiston xalqiga, san'atsevar xalqiga o'z minnatdorchiligimizni aytib qolamiz. Ularga ma'qul kelgan bo'lsa bo'ldi. Bizaga shaxsan o'zimni nomini aytaman, ma'qul keldi. To'g'ri. Rahmat. Qonga adrenalin yugurdi bizga. Ha, shunaqa. Birinchi navbatda nima demoqchiman? Kirib kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin hammamizga. Chunki hozirdanoq mana yangi yil kayfiyati, shukuh hammamizda sezilib turibdi, bayramona kayfiyat. Ko'rsatuvga kelsak, katta rahmat chaqirganingiz uchun. Chunki anchadan beri bunaqa shoularda ishtirok etmagandik, to'g'risini aytsam, to'g'ri ko'rsatuvlarga chaqirishadi boshqa-yu, lekin aynan bunaqa shou ko'rsatuvga ancha bo'ldi kelmaganimizga. Mazza qildik o'zim nomimdan va barcha hamkasblarim nomidan. Yoqimsiz. Rahmat. Azizga ham marhamat. Rahmat katta. Avvalambor taklif uchun to'g'risini aytsam ozgina bolaligimga qaytgandek bo'ldim o'zim ham. Dublyaj sohasida ya'ni uncha ko'p bo'lmadi hali ijod qilayotganimga shu Elbekani ovozlarini eshitib, men ham hozir ekran ortidagi tomoshabinlarga o'xshab biroz bolaligimga qaytgandek bo'ldim. Rahmat kattakon. Barchangizga kirib kelayotgan yangi yil faqatgina omad olib kelsin. Rahmat. Aka, endi ko'rsatuv haqida gapiradigan bo'lsa Avvalo taklif uchun katta rahmat. Shunaqangi o'zi ko'rsatuv shunaqa shou dasturlar tomoshabinlarning kayfiyatini ko'tarish uchun tashkillashtiriladi. Yoshlar telekanalida mana shunaqangi ajoyib bir shou, bir dastur tashkillashtirilgan ekan. Albatta tomoshabinlar xursand bo'lishdi. Buni sezib ham turdik. Undan tashqari mana nazokatxona ham aytdi, Elbe, mana Nargiza ham ta'kidlashdi. Haqiqatan o'zimiz ham kayfiyatimiz ko'tarilib ketdi. Anchadan beri ko'rishamiz ish jarayonida birga ishlaymiz boshqa-yu lekin bu darajada bir mazza qilmagandik. Endi tez-tez shunaqa o'ylar o'ynab turamiz. Rahmat. Siz bilan ko'rsatuvimiz fayzli bo'ldi, qiziqarli bo'ldi va endi SMS xabarlarga keladigan bo'lsak, minglab xabarlar hali dasturdan keyin ko'rsatamiz. Barchasini o'qishga ulgurmadik. Ularning nomlaridan ham, muxlislar nomidan rahmat aytamiz sizlarga va alohida telekanal ijodkorlari nomidan rahmatimizni aytmoqchimiz, chunki yoshlar telekanaliga begona emassiz va birgalikda hamkorlikdagi ijodiy namunalarni sizlardan kutamiz. Ijodingizga omad, ko'rganimizdan salomat bo'lsin. Tashrif uchun katta rahmat. Demak, aziz tomoshabinlar, eslatib o'taman. Bugun 19:40 da aytilmagan gaplar ko'rsatuvda mashhur aktrisadan Malika Avazovadan hech qayerda aytmagan gaplarni eshitasiz. Shuningdek, yon qo'shni jon qo'shdi. 21:00 da nima uchun telenovellasi, shuningdek, Xalq va Mumiya 3 filmlarini yoshlar telekanalida tomosha qilishingiz mumkin. Ana. Va endi bir narsani aytamiz. Ertaga ham dasturimiz bor jonli efirda. Ertaga kimlar keladi deyotgan bo'lsangiz, bir necha soniyalardan so'ng bilib olasiz. Hammaga e'tibor uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar.